Vatandoshlar, assalomu alaykum. Krasnodar Toshkent, Rostov na Donu Toshkent, Saratov Toshkent yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Krasnodardan, Rostovdan, Saratovdan Toshkentga, Toshkentdan esa Rossiyaning juda ko'plab shaharlariga avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bemalol ekranda ko'rsatilgan raqamlar orqali bog'lanib, o'zingiz uchun joy yozdirishingiz mumkin. Российский nomerimiz +7 960 285 75 75. O'zbekiston raqamimiz esa 90lik kodi bilan 268 53 13 raqamlari orqali bog'lansanglar bo'ladi. Krasnodardan, Rostovdan, Saratovdan Toshkentga, Toshkentdan esa Rossiyaning barcha shaharlariga bizda avtobus xizmati. Bemalol qo'ng'iroq qilinglar va o'zinglarga joy yozdiringlar. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, aziz vatandoshlar. E'tiborlar uchun rahmat. Tanlovda adashmanglar. Eng ishonchli hamda sifatli xizmatlar bizda.